Sharqi Turkiston Madaniyat va uchur markazi O'rta Osiyo bo'libmi Qozog'iston va Qirg'izistondagi yordam faoliyatlarini davomlashtirdi. Saxovatchilardan yig'ilgan pul va turli moddiy buyumlar Sharqi Turkiston uchur markazi orqali nomrod, ishsiz va yetim bolalarga tarqatildi. Bu doirada bu qatam Qozog'istondagi ishsizlar va huquqchilarga go'sht tarqatildi. Sharqi Turkiston uchur markazi Qozog'istondagi ommaviy tashkilotlar orqali kesilgan qurbonlik go'shini madras o'quvchilari va qiyinchiligi bor oilalarga tarqatib, ularning qiyinchiligini hal qilishga tirishdi. Bu yordamlardan bahramand bo'layotgan oilalar mamnuniyatlarini ifodalash bilan birga Sharqi Turkiston uchur markazining raisi Abdujalil Qarqash apandi va jamiyat xodimlariga atab duolarini qildi. Almanya'da yaşayotgan Türk qarindoshlarning haqiqat qurbonligini Alloh qabul qilsin. Uni qabul qilib oldik. Abdujalil Qarqash ajim orqali topshirib oldik. Angliya hukumatining Uyg'ur elidagi lagerlarda Uyg'urlarni majburiy emgakka selib ishlab chiqargan Xitoy mahsulotlarini import qilishni cheklaydiganligi ilgari surildi. Angliyadagi Quyosh muhofazachi gazetlarining xabar qilishicha, Angliya tashqi ishlar ministri Dominic Raab bu hafta ichida Angliya parlament a'zolariga o'zlarining bu jihatdagi planini e'lon qiladigan. Xabarda hukumatning plani yana bostirishga ishlatilgan asboblar va texnologiyaning eksport qilinishiga texnik qattiq qonun cheklamalarini qo'yishini o'z ichiga oladiganligini ta'kidlangan. Angliya Xitoyning Uyg'urlarga tutgan muomalasini tanqidlab, uning Uyg'urlarni majburiy emgakka solganligiga oid dalillarning cho'nqur andisha qo'zg'aydiganligini ta'kidlab keldi. Xitoy doiralarining yaqinda Sharqi Turkistondagi majburiy emgak zavodlariga ishga o'rnatishish nomida rag'batlantirish tashviqotini tezlatganligi ma'lum. Xitoy ijtimoiy taratqularda tarqalgan sin ko'rinishlarda Guman nahiyasida selangan bir tikkuchilik fabrikasi tunishtirildi. Sinda barliq zavod ishchilarining yosh va o'rta yoshli ayollar ekanligi, kam deganda 300 ayolning ishlashga majbur ekanligi ko'rsatildi. Yana bir rasmda Sharqi Turkistonning Yagan nahiyasida 600 dan ortiq odam ishlashga majburlangan zavod ko'rsatildi. Bu yerdagi xizmatchilarning ko'pincha ayollar bo'lib, zavodni tunishtirgan Xitoylarning so'ziga qaraganda, bu zavodning har xil elektr uskunalarini va simliq kabel ishlab chiqaradiganligi Xitoy o'lkalariga ba'zilarining chet ellik xaridorlarga avatiladiganligi o'tirib qo'yilgan. Kuzatuvchilar xalqaro jamiyatning Sharqi Turkistondagi xalqning majburiy emgakiga qarata qattiq inkoslarga qaramasdan Xitoy doiralarining bu xil tashviqot va rag'batlantirish faoliyatlarini nomrodlikni azaytish va ishga o'rinlashtirish nomida qonunlashtirishga uringanligini aytdi. Xitoy Amerika va Tayvan amaldorlari o'rtasidagi suhbatga bo'lgan cheklamani bekor qilish qaroriga kuchli inkos qaytardi. Xitoy tashqi ishlar ministrligining bayonotchisi Zhao Lijian mundaq dedi: Tayvan masalasi Xitoy-Amerika munosabatining yadrosini tashkil qiladi. Xitoyning Tayvan bilan birlashishini to'sishdagi har qanday bir urinish muvaffaqiyatli bo'lmaydi. Yana bir tarafdan Tayvan tashqi ishlar ministri Jo Sinwo cheklash qarorining bekor qilinganligini qarshi olganligini e'lon qildi. Amerika tashqi ishlar ministri Mike Pompeo Amerikaning Tayvan bilan bo'lgan munosabatidagi barliq cheklamalarni bekor qilganligini e'lon qilgan edi. Yevropa Ittifoqi Eronning 120% uran quyuqligidan voz kechishga va 2015-yili imzolangan yadro kelishimidan majburiyatini ado qilishga chaqirdi. Tashqi munosabat va bexatarlik siyosatining yuqori vakili Josep Borrell Yevropa Ittifoqiga vakolatan bayonot e'lon qilib, ularning Eron bilan dunyoviy kuchlar o'rtasida imzolangan yadro kelishimi deb ataladigan birlashma universal harakat planini qo'llaydiganligini bayon qildi. Birlashgan Davlatlar Tashkiloti Bexatarlik Kengashining 5 doimiy a'zosi va Germaniya bilan Eron orasida 2015-yili imzolangan yadro kelishimi Tehronga 3,67% surat bilan uran quyuqlantirish faoliyatini davomlashtirish huquqi beradi. Donald Trump prezident bo'lib saylangandan keyin Amerika kelishimdan chekinib, Eronga qaratgan jazosi asliga keltirgan edi.